Siz yakka qilasan. E, otangga rahmat. Hozirgi tashlangan Akmal qassobdan bir sarka. O'g'li Muhammad Shamol laqabi bilan ayirdi. Mana Oqil polvon 50 dollar. Okka takani. Mana aslida ko'rsinglar, aslida ko'r. Ha, hozirda duoni ochib aytolishdi. Bir farzand so'rab keldilar bir akamiz. Bir duo qilinglar, amin. Mana ekan bo'ldi. Xoliq duosini inshaalloh o'tamiz.